Hayot yaltiroq, turmush esa qaltiroq deyishadi. Assalomu alaykum azizlar. Mana shunday qaltiroq va yaltiroq umr ichida o'ziga baxtli lahzalarni yasaydigan, odatiy kunlarni ham bayramona lahzalarga aylantiradigan Zukko va Zakilar. Adashmadingiz siz? Kanallar ichida eng zo'r bo'lgan Zo'r TV telekanalining eng zo'r dasturlardan biri Yor-yor dasturini tomosha qilyapsiz. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Har galdan bizni ko'rsatuvimiz zo'rlashib ketyapti, de. Ma'nosi, chunki shu yerga kelgan har bitta yigitimiz va har bitta qizlarimiz o'ziga jubt halolini tanlab, bu dargohdan ikkala shaxs bo'lib chiqib ketishi bizni quvontirmoqda. O'shaning uchun butun O'zbekistonimizda hamma jubli bo'lib yashashini biz tarafdorimiz. Assalomu alaykum, hurmatli aziz tomoshabinlar. Men hammalarga, yaxshi niyatli insonlarni, hamma yaxshi niyatlarga qo'shilgan holda sizlarga sog'lik, salomatlik tilab qolaman. Va yomon niyatlilarni yaxshi bo'lishini istaymiz. Bilasizmi? Statistik ma'lumotlarga qaraganda, ona O'zbekistonimiz baxt indeksi bo'yicha 54-chi o'rinda turar edi. Lekin yaqin kunlar ichida ajab emas, baxt indeksi bo'yicha ona O'zbekiston eng yuqori o'rinlardan birini egallasa. Indeks degani nima? Baxt indeksi degani o'sha bitta mamlakatda yashaydigan fuqarolarni qancha odam baxtli, qancha odam baxtsiz. O'sha bilan belgilanar ekan. Demak, baxt indeksi bo'yicha ajab emas, ona O'zbekistonimiz ham yaqin kunlar ichida eng yuqori o'rinlardan biriga ko'tarilsa azizlar, chunki hamma yor-yor dasturini tomosha qilyapti. Dasturlarimizni ko'rib o'zingizga xulosa yasayapsiz. Qo'ya shu o'zimni bitta baxtimda qo'sha qaray deb qanchadan qancha insonlarimiz tarbiyalanyapti. Bizga kelib yig'laganlarni ko'rib, afsuslanganlarni ko'rib, mana bir kun afsuslanib yurmay, qanchasi kelib essiz bekor ajralgan ekanman deb turibdi. Qo'y, yomon bo'lsa ham shu xotinimni tarbiyalay, yomon bo'lsa ham shu erimni tarbiyalay, shu bilan birga yashaydi deganlar. Bitta bilgan narsamni qo'shimcha qilib qo'ying. Xo'sh. Hop. Ilgari kelin tomon butun mol-mulk, sandiq, shkaf, balo, battar hammasini ko'tarib kelardi. Hozirgi paytda kuyovni o'zi ham shu narsani tayyorlab qo'ysin degan qonunlar chiqib ketdi. Va tayyorlab qo'yibotdi. Tayyorlab qo'yibotdi. Ilgari qaynonalar kelin hamma narsani olib kelgani uchun uyini to'latib qo'yadi-ku. U uyi to'lgandan keyin bir narsa kelinni bir joyi yoqmay qolsa, boshqasini olib beraman. Sen ketaver, boshqasini olib beraman. Deydigan bo'lib qoluvdi. Hozir endi qaynonaning o'zi cho'ntagidan pul ketayotgani uchun qo'y mashinadan. Yo'q, bolani o'zi ham endi azob yeb, turmush quraman, yaqinda oila quraman deb astoydil harakat qilib, o'ylanish uchun pul yig'yapti. Ana endi nima bo'lyapti? Xotini qadriga yetish boshlandi. Boshlandi. Bo'lmasam biz bugungi Qodirov Azamatni chaqirsak, 32 yosh ekanli kuyovlikka nomzodimiz Toshkent viloyatidan bizga maktub yozganlar, ular lift zavodida ishlar ekanlar, ajrashgan ekanlar. Men Qodirov Azamat Vohobovich, Toshkent viloyati Zangiota tumanida tug'ilganman. Tensoy ishlab chiqarish kollejini bitirganman. Ayni damda lift ishlab chiqarish zavodida ishlayman. Oilada 3 ta farzandimiz, birga turmush o'rtog'im, kelajakda men seva degan, hurmat qiladigan ota-onamiz ani hurmat joyiga qo'ygan ayol bo'lishni xohlayman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Xush kelibsizlar. O'zingiz xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldinglarmi? Do'sh, yaxshimisiz? Siz kim bo'lasiz, qizim? Men kinelar bo'laman. Ha, yaxshi. Men bugundan boshlab sizga yo'jirib turaman. Siz ochiq-oydin aytib beringiz, nima sababdan ajrashgansiz? Shu tomonlarni nikohdan fiqhidiyadan o'tganmisizlar? Hammasi o'tgan. Turmushimiz o'rtasida biz yashadik. Bir yildan oshiq turmush qurdik. Orada farzand ham bo'ldik. Farzand ham bor. Farzand ham bor. Qizmi, o'g'ilmi? Qiz. 4 yosh bo'ldi. Endi nima aytsamga sizga? To'ydan oldin, to'ydan keyin ham mojaro ko'payib ketdi. Endi jonim bolam, bu turmush uzoq umr, umringiz oxirigacha yashash degan maqsad bo'lganda, o'sha paytda siz bir 27 yashar, 26 yashar bo'la ekansiz, to'g'rimi? Aqlingiz rosa, hayotni biladigan insonsiz-da. O'sha paytda men uylansam, bu ayol bilan yashab keta olamanmi? Umrimni oxirigacha shu menga vafodor bo'lib, men unga vafodor bo'la olamanmi? Degan savolni bergandan keyin uylanadi yigitlar. Qanaqa qilib bir marta ko'rdimmi, ko'rmadimmi, yoqdimmi, yoqmadimmi?
Ya doğru ya biz. Ya biz koşanlar prosta. Yine koru bilmeganlardan sıra toyu bop ketip qaldı bir pasta. Yo, endi siz toyni to'xtatishga ham haqqingiz bor edi. Chunki bu sizning hayotingiz. Ha, haqqim bor edi. Endi ota-onasi qilib anaqa qilgan yig'lagandan keyin darhol uydan to'rt nesam endi yashirish emas, uydan qochib ketganman. Ye? Uylanmayman deb. Ha, ketib qolganman uydan. Kurtkam kiyganman, ketganman. Ha. O'shanda ham baribir ota-onangiz uylanasiz. Shu darajaga borgan, shu paytgacha. Men endi ota-onangiz hozir afsuslanadimi shu qilgan ishiga? Endi ona meni afsuslanadi. Nima foydasi bor afsuslanganini? Shu foydasi yo'q. Bitta bola otasiz qoldi. Mayli, bugundan boshlab baxtli bo'lasiz. Xudo xohlasa inshaalloh. Mana sizga aynan o'sha paytda shunchaki sovchi bo'lganlar qani? Kelisholmadi, vaqti yo'q. Mana Azamatbek endi mayli, taqdir shunaqa bo'lgan ekan. Lift zavodda ishlaysizmi? Qudishdan lift zavodda. Nimalar keladi yana qo'lingizdan? Ko'p narsa keladi. Ko'p narsa? Ustachilik turamiz. Ustachilik, remont, yo'llar keladi. Nimalarni kerak joylarni? Kerak joyi obязательно. Buzilganlarni to'g'rilab qo'yasiz. Xuddi shunday nimalar. Ustachilik turamiz. Qo'ldan keladi, xudo shukr, yomon emas. Kasbimiz bu. Nechta o'g'ilsizlar, Azamat? Ikkita o'g'il, bitta qiz. Qiz uzatilganmi? Qiz uzatilgan. Ikkita ham bor. Endi baribir nima bo'lganda ham Azamatjon o'sha to'yni to'xtatish kerak edi. Mayli endi bo'libdi endi. Taqdirgan. Sizni hozir ko'rayotganlarga aytishingiz mumkinmi shu Amir Temur bobomizni ishlar to'g'ri ekanmi, yetib pushtini surishtirib o'ylanish. To'g'ri. Qo'shlama. Qani bir murojaat qilib qo'ying yoshlarga. Aziz yigitlar, hurmatli bolalar, o'zingizga qarab ishonib, keyin qarab o'ylaninglar. Iloji boricha. Avvalambor onangizga qaranglar, sog'lig'iga qaranglar, adilan sog'lig'iga qaranglar. Men qarayman, men kuyov jo'raman. Sizga o odamda xato bo'ladi. Xatoni to'g'rilashga sharoitingiz ham bor hozir. Menga iloji bo'lsa, o'sha bolasi yetim bo'lmasin, kechirimli bo'lib, bir-biri bilan yarashib ketsa, nur ustiga aloqa. Shuni aytmoqchi edim. Ko'pchilik yarashtirmoqchi bo'ldi. Mahalla kamchidan bordik, unga bordik, bunga bordik. Harakat qilishdi, lekin foydasi bo'lmadi. Kelin kun o'tasiga qaynona qaynotasi ko'p siqildi oraga. Shunisi bo'ldi. Aha. Bir xil qaynatalar kuyovini 6 oyda bir marta ko'radi, 6 oyda shuncha gap gapiribdi. Hozir ko'rsatuvni mana shu joyda to'xtatishga roziman. Agar siz hozir aytsangizki, muhabbat pa haqiqatdan ham Amina pa, To'xtamur aka, men shu ayolim bilan yana farzandimni tirik yetim qilmasdan borib yana bir yarashishga harakat qilaman desangiz, biz sizni hozir ko'yingizga qaraymiz. Ko'yingizga qaraymiz. Men borib yarashtirishga ham roziman. Bir 60 yil oilani yarashtirib To'g'ajirim bo'lgan, qog'ozim bor. Bitta pechat bor, hammasi bor. Ajralishdi. Ajralib bo'lgansizlar. Ajralib bo'lganman. Harakat qilmaysiz. Harakat qilmayman. Ha, bo'l. Shunchaki men boshlash narsani aytganman. Ha. Shu narsani aytganman. Bu ochiq qaytib ana qilmayman deganman. Ha, bo'pti. Ha. Demak, daftar yopilibdi. Daftar yopilibdi. Orqaga yo'l yo'q. Ko'rsatuvimizning maqsadi bizda hech bir bola otasiz, onasiz qolmasin. Shuning uchun sizni birov bilan tanishtirishdan oldin bizni burchimiz birinchi ayolingiz bilan yarashtirish imkoni bo'lsa, o'zimiz borib ham yarashtiramiz. Yarashtirish imkoni yo'q ekan, bo'ldi, nuqta qo'ydik. Hozir qizlarni ko'rasiz. Xo'p, bo'lmasa kelinlikka nomzodlarni chaqiraylik-da, bo'lmasam. Bir taqdiringizni yana bir sinab ko'ring. Mayli, rahmat. Zulxumorxon, mayli, endi Azamat bilan gaplashdik. Endi siz mayli, Azamat tomonda emas-da, siz bir har ikki dunyoda javobgar inson sifatida to'g'risini ayting. Siz ham ko'rgansiz ahli ayolini. Ko'rganman. Yaxshi. Xo'p, shu darajada ajrashishga olib borgan kechirilmas xato nima bo'lgan deb o'ylaysiz? Kelovligida ko'ngil bo'lmagandi. Ha, muhimi ko'ngil bo'lmagan. Ko'ngil bo'lmagan. O'shaning uchun ajrashishga borib keldi shu narsa. Kelinlikka nomzodimizni chaqiramiz. Fayzullay va Nafisaxon 30 yosh ekanlar, Buxoro viloyatidan kelibdilar. Turmushga chiqmagan ekanlar. Marhamat, keling. Men Fayzullayeva Nafisa 1990-yil 8-mayda Buxoro shahrida tug'ilganman. Bizning oilada 3 nafar farzandmiz. Hozirgi kunda tadbirkorlik bilan shug'ullanaman. Kitoblar o'qishni yaxshi ko'raman. Uyda bo'sh paytlarim ovqatlash, shirin taomlar pishirish yaxshi ko'raman. Meni kelajakdagi turmush o'rtog'im menga mehribon, sadoqatli, eng muhimi meni sevadigan, meni hurmat qiladigan ota-onamni hurmatini joyida qo'yadigan o'qimishli, oliy ma'lumotli inson bo'lishini xohlayman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Yaxshi keldinglarmi? Buxorodan keldinglarmi? O'zingiz Toshkentda yashaysizmi? Toshkentda yashaysizmi? Ha. Shunaqa.
Nima qiziqtirdi sizlarni bizani ko'rsatuvda? Ko'rsatuvlaringiz menga juda yoqdi. Savob ish. Shuning uchun menga yoqib qoldi to'g'risi. Bular kim bo'ladi? Bular meni kelinimiz bo'ladi. Keliningiz? Tog'am kelinlari. Yanga deyiladi-da? Yanga. Qorada. Bizaga yanga deyiladi, bu yerda endi kelin deb. Bular Toshkentda turasiz. Ha, bular birda. Ay, yaxshi. Yaxshi. Qani bir ta'riflab beringchi. Ha, shuni so'ramoqchi edim. Nafisa opammi? Sizdan kattamilar? Mendan kattalar. Kelarini ayollarman. Rosa ham yaxshi qizlar. Endi ko'rsatuvni ko'rdi, bizga rosa ham yoqdi. Uyimizdagi kattalarga ko'rsatuv hammaga yoqdi. Keyin anaqa baxtlari ochilmayapti-ku, baxtlari balkim shu sababchi bo'lib ochilar deb bizga yozdi, bularga aytmasdan. Keyin bularga aytmasdan sizlar yozdinglar. Ana, yangilan yaxshisi shunaqa bo'ladi. Keyin bizga javob keldi, aloqaga chiqishdi bizga. Keyin bugun nasib qilgan ekan, bugun keldik. Shunaqa sababchi bo'lib baxtlari ochilib ketsa, biz xursand bo'lamiz. Yaratgan egam o'zi chevar. Bu qizimiz sizlarga xalaqit bermasmidi? Yo'q, xalaqit qilmaydilar. Yo, unaqasi bo'lmagan. Endi chin dildan savob yo'lida va albatta o'zlari ham endi ayol, ona sifatida shu uyni endi qizi bo'lgan bir ega sifatida chin dildan xohlaganlar deb baxtli bo'lishim Nafisa xonim. Ha, birga yashaymiz, bitta oila, bitta uyda yashaymiz hammamiz. Nafisa xonim popopni kim tikkan? Buni o'zim. Ana, ana senga. Men tikuvchiman, to'g'risini aytsam. O'zingiz tikuvchiyamsiz. Nima ish bilan shug'ullanasiz? Shu tikuvchilik bilan. Uyda. Bo'sh paytlarim magazinga ukalarimga qarashib turaman. Ha, nechta uka bor? Ikkita qiz, bitta o'g'il oila. Yaxshi. Omina opa, bilasizmi, bizda Buxoroda aynan qizlarimiz sarpasiga, masalan Toshkentda asosan nima olib chiqishini bilasiz, lekin bizda hech narsa qilmasa ham zar tikkan va popop bilan tikkan albatta xalatlari bo'ladi. Juda yaxshi. Hunarmandlikka juda katta e'tibor beriladi Buxoroda. Kelinni o'zi tikkan deyishadi. Ha. Endi mana turmushga chiqmagan ekansiz. Endi baxtingiz shu bugun ochilib ketsa-ya qizim. Ajabmas. Ajabmasa? Xudo xolasa. Ha. Endi maylimi shu bir marta turmush qurgan bo'lsa ham endi. Endi bu narsa aytaman, odamni turmush qurish, oilaga qanaqa qilishi odamni o'ziga havola, qanaqa ushab ketishi. Endi uylangan hech qanaqa ayb bo'lmasa kerak, kimgadir yoqmagandir jihati, kimdir sevmagandir, kimdir sevilmagandir. Endi mana shunaqa to'g'ri, hamma narsani to'g'ri qabul qilishga o'rganganmiz uydagilar, to'g'risida. Yaxshi, bari. Yashang. Yashang. Azamatjon, savol bormi kelinga? Kelin bo'lmishga. E, un qarang, kelinga deb bordim-a? Ha, farishta omin deb borsa-ya. Shu paytgacha nimaga turmush qurmagansiz? Men to'g'risini aytsam, faqat tikish bilan, ish bilan bo'lib, to'g'risi o'zimga vaqt ajratmagan ekanim o'ylab qarasam. Yo, uyda ota-onangiz masalan, adamlar kelgan, kelgan, kelyapti hozir ham. O'zimga yoqmagan to'g'risi. Mani uzoq yo'lga olib ketadigan insonimni hali uchratmaganman, to'g'risi. Necha tushunaman. Ana bo'lmasam, hozir men yig'lab yuboraman. Ana bo'lmasam. Ko'rdingizmi? Qanaqa qizlarimiz bor? Otam o'tib ketganlar, onam hayotda. Men sizga bitta savolim bor. Xo'p. Mabodo qaynanangiz juda odatda kelinlansizlab, kuyovlansizlab gapiradigan odatimiz bor-a? Bizda shunaqa. Bizda shunaqa. Mabodo endi hamma joyda har xil shu qaynanangiz mabodo sanlab gapirib qolsa yoki bo'lmasam sizlab yursa-da 5-6 oy sang o'tib ketsa bir narsadan jahli chiqib qolib san deyorsa qanaqa qaraysiz shu narsaga? Men o'zimga ishonaman bitta kishini bitta oilani baxtli qilishga. Yashang. Xursandmiz. Taqdirligi bo'lsa balki o'tib ketar deb xohlasa. Yulduz-yulduzligi ma'qul bo'lsa. Nima qarang? Men ham viloyatdan uylanganman. Nimaga? Arazlab ketishga yo'l uzoq. Mana shuni aytmoqchi edim. Buxorodan hozirgina ushlab turuvdim. Tushundingizmi? Agar arazlab ketaman desam-chi, uzoqqa keta olmaydi-da. Keta olmaydi. Uyingiz atrofida aylanib yuraveradi. Bundan tashqari, To'xtamurod aka, shu onasini uyiga borguncha esdan ham chiqib qolasiz. Nima uchun janjallashib ketadi? Yarim yo'lda esdan chiqib qaytib keladi yana. Yo'q, onasini borib ko'rib, shu darajaga yetmasin endi. Yaxshi. Nafisaxon, o'zing siz bilan juda ham bir mazza qilib gaplashgim kelyapti-da. Mayli, mayli. Bilasizmi, qiz bolani bir shaxsiyatini kutadiganini bir mana bunaqa bo'lsa edi, bunaqa bo'lsa edi deydigan bir orzularimiz bo'ladi-da qizlik paytida. Ha, albatta. Nimani orzu qilasiz?
orzularim hammasini aytsam, amtdagi yigitlar keyin qochib ketadimi? Qochib ketadi. Yo'q, mayli, biz hozir to'xtamay turib. Eng asosiysini ayting. Eng asosiysi, meni baxtli qilsin, meni sevsin, ardoqlasin, uyim joyim, hamma narsani muhayyo qilib bersin, uzoq baxtli qilib yashasin. Shirin shakar farzandlarni ota-onasi bo'lib yashaylik. Lekin bitta narsani biling, omadli har bitta erkakning orqasida bitta ayol bor. O'shanaqa ayol bo'la olasizmi? Xudo xolasa. Eplab ketasiz. Eplab ketaman, men bunga ishonaman. Ey, kuchim ham yetadi, o'zimga uvernayman, to'g'riroq. Ana sizga. Sog'lig'ingiz shu. Azamajon, muhimi yuragingiz jiz etyaptimi yo'qmi, shuni sekingina keyin aytasiz, xo'pmi? Xo'p. Savolingiz yo'qmi boshqa? Zulxumarxon sizda. Bularda bordir? O'zlar mana ba'zi hayotlari o'xshamagan-ku. Nima sababdan bunaqa bo'lib ketgan? Ko'rinishlari masalan kelishgan, chiroyli yigit, hech kimdan kam joyi yo'q to'g'risida. O'zini bosib olgan, masalan, to'r xarakter jihatdan menga umuman yomon tarafini ko'rmayapman demoqchiman-da. Nima desam ekan sizga? Yilonni yurak jiz etmadi, aniq nima deydi? Mehr bera olmadim ayolimga. U harakat qildi, lekin men bera olmadim mehr. Nafisaxon, qani asalim darrov u yoqqa o'tdingchi? Ha, o'zi shunaqa odatimiz bor edi. Bizga sizga to'g'ridan to'g'ri ko'rsatmasdik, Azamatbek. Qiz yoqdimi? Hazgina bo'lsam. Bo'lmas, yaxshi. Hali hammasini keyin oxirida xulosa qilamiz, xo'p bo'ladi. Menda bitta taklif bor. Baribir an'anamizga sodiq qolib, shu Nafisaxonning keneylari bilan ozgina gaplashgim kelyapti-da, meni maylimi? Mayli. Nafisaxonning keneylari. Keling, asalim, siz bilan bir-ikki og'izgina gaplashadigan gaplarimiz bor. Endi hozir ko'rdik, qaynapangiz. Oilada qanaqalar? Yaxshilar, og'ir, bosiq, mehnatdan qochmaydigan. Tillar o'tkirroqqina emasmi? Yo, tillar naqa emasmi? Yo'q, hali siz bolangizga bormaganmiz 5 yildan. Lekin juda farzandingiz bor. Farzandim bor bitta. Ay, yaxshi, qaridimi, boqishadimi? Ha, qaridilar. Ay, yaxshi. Yordam beranglar. Lekinchi sal ko'rinishlardan salgina o'zlarining fikrlarini o'tkazadigan qaysarroqqa o'xshayaptilar-da. Unaqa emasmi? Yo, unaqa emaslar, unaqa xarakterlari yo, lekin kimdadir nimadir savollari bo'lsa, ikkiyuzlamachilik qilolmasdan shu yerda so'rab ola qolaladi. Shunaqami o'zi aslida yo'qmi? O'zidan so'rab bilib ola qoling yoki degan ma'noda. Lekin tillari o'tkirmas. Siz nima deya olasiz? Masalan, bu qizni o'zi aytaylik, endi mana siz qaynana qaynatangizni endi bilasiz-da baribir, necha yilga qizisiz. Endi Azamajon ajrashgan. Mabodo shu endi oilasi ajrashgan ekan deb bermaslik qilishmaydimi? Menimcha kattali bilan maslahatlashishimiz kerak baribir, lekin menimcha yo deyishmasa kerak. Yana o'zligiga bog'liq. Lekin o'zining fikri to'g'ri. E'tibor to'g'ri lekin. Lekin bu qoidam o'zaro maslahat qilish kerak, biror qaror kelish kerak. Ha, to'g'ri. Lekin baribir qizning fikri yoqdi menga, aybi yo'q u deydi. Rahmat jonim. Rahmat bo'lsa. Rahmat, sog' bo'ling. Endi Zulxumorxon bilan bir-ikki og'iz gaplashsak. Sizga yoqdimi qiz? Menga yoqdi. O'zani ancha bosib olgan ekanlar. Mayli, bir-birligi bilan ma'qul kelsa, ikki yosh o'ziga bog'liydi endi bu yog'i. Yo, endi siz ham bekordan kelib o'tirmayapsiz-ku. Siz ham endi nimadir bitta ovozga ega bo'lishingiz kerak-da. Masalan, sizga ishonch bildirib yuborishibdimi? To'g'ri, javobgarman-u, hozir menga ma'qul lekin qiz. Yaxshi. Endi men bir savolim. Marhamat. Uy-joylar, uylanadigan xonadonlar, hovlilar yetarlimi? Xudoga shukr, yaxshi, yetarli. Yo, kvartiraga chiqib turamiz degan gaplar bor. Uy-joy bor. Ota-onangiz bilan birga yashaysizmi? Ha, birga yashaymiz. Odamlar birga, buvim, ukam. Mayli. Birga yashaymiz. To'xta, Murod aka. Shu esimizdan chiqmasdan shu bolaga shu mana shuni sovg'a qiling. Tog'ir Malik adibimizning kitobi. Mana shuni sizga sovg'a qilamiz. Kuyov bola, sizga aytar so'zlarim bor degan kitob. Juda ma'noli, juda chiroyli yozilgan kitob. Rahmat katakon. Xo'sh, bo'lmasam keyingi kinlikka nomzodimizni ko'ramizmi, Zulxumorxon? Demak, Madina xonni taklif etamiz. Toshkent viloyatida Chirchiq tumanidan bizga Telegram botimizga yozgan ekanlar va 31 yoshda ekanlar. Ayni damda keling.
Men Yusuf Madina, 1989 yil, Toshkent viloyati Chirchiq shahrida tug'ilganman. Oilada 4 farzandmiz. Ma'lumotim o'rta. Hozirda oshpaz bo'lib ishlayman. Yangicha taomlarni yaratishga qiziqaman. Eng katta maqsadim hayotda baxtli yashash. Bo'lajak turmush o'rtog'im mehribon va sadoqatli bo'lishi istayman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Siz kim bo'lasiz? Otingiz kim? Sitora. Sitora. Kimlari bo'lasiz? Xolalarining qizlari bo'laman. Ha, yaxshi. Qarindosh. Xo'sh, Madinaxon, 31 yoshsiz, ha? Turmushga chiqib, ke ajrashganmisiz? Turmushga chiqqandim, hayotim o'xshamadi, ba'zi bir sabablarga ko'ra. Farzand bormi? Farzandim bor, 4 yosh qizim bor. O'sha ba'zi sabablarni aytish mumkinmi? Ayta olmayman. Nimaga? Qaynanam bilan kelisholmadingiz. Qaynanangiz bilan kelisholmadingizmi? Lekin turmush o'rtog'ingiz bilan yaxshi kelishgansiz. Yaxshi kelishganman. Yaxshidan kelmaydi nima desa bo'ladi? Yaxshi edim. Qaynanangiz sababchi bo'lgan. Qaynanam sababchi. Sizni qizg'angan bo'lsa kerak, a? Balkim. Yarashtirsak-chi? Iloji yo'q bu narsani. Oilasi ruxsat bermaydi. Oilasi ruxsat bermaydi. Onasi yashaydimi u bilan? Alohida yashasangiz. Alohida yashab ko'rdik, yaxshi yashadik, baribir oys chaqirib oldi. Yana chaqir. Lekin bor, men sizlarga bugungi kunni aytaman. Er xotin bir-birini yaxshi ko'rdi. Bir-biri bilan bo'lgan voqeada alohida uy olib chiqib ketdi, bitta o'g'il. Lekin qaynana o'tga ham kelurdi, qaynata betga ham kelur, yashatmayman. Seni shu bilan yashatmayman, seni shu bilan yashatmayman. Oxir kuyov ketdi. Onasini, otasini bariga ketdi-di, olgan uyi, joyi ana qizga qoldi endi. Misol uchun, agarda uni niyati bo'lmaganda, birga yashayman demaganda joy olmasdi, uy olmasdi, bolasi ham bor. Endi ko'p qaynana qaynatalar bolasini baxtiga zomin bo'ladi. Zomin bo'ladi. Bu bugungi kundagi bo'layotgan aniq voqea. Aniq voqea. To'g'ri, siz kuyinayotganingiz bejiz emas. Endi Madinaxon, biz ham endi dasturimizga taklif etishdan oldin sizni xabaringiz bor. Telegram botimizda hozir har kuni 1000 oshiq yoshlar bizga hozir yozyapti. Lekin biz ularni tanlab-tanlab hammasini, to'g'ri, ajrashganmi rostdan ham? Ajrashmagan bo'lsa, ertangi bizga gap kelmaydimi? Hamma tomonlama tekshiramiz. Endi sizni biz spravkangizni so'rab, saqingizni surishtirganimizda o'zingizning mahallangizga, aynan qo'shningizga kelin bo'lgan ekansiz-da, to'g'rimi? O'sha mahallangizni o'zida qo'shningizga, hatto kelin bo'lgan ekansiz. Endi shu ba'zida shu o'ylanib qolamanda, arig'ni u yog'ida bo'lsa, bu yog'iga o'tkizma deydigan bir gaplar ham bo'lardi-ku. Qarang, shunga ham hatto opa-singillar hozir kelisha olmasdan ajrashib ketayotganlari ham bor-da. Lekin baribir taqdirga jiddiy qarash degan narsa nimagadir susayib ketyapti. Xo'sh, Madinaxon, endi Madinaxon hozir yon qo'shni bo'lsa, sobiq eringizni ko'rib turasizmi? Ko'rib turaman. Bolangizni ko'radimi? Yo'q, ko'rmaydi, kelmaydilar. Endi hozir uylanmagan bo'lsa, biz hozir nomzodimizga siz ma'qul kelib qolsangiz, ertaga eringiz yo'q, men seni hech kimga bermayman deb turib olmaydimi? Bolam bor edi, men ajrashmagandim deb. Ular bilan ajrashganman, hozir aloqamiz yo'q ular bilan. Sudda ajralib, ajrashib bo'lgansizlar. Sudda qanday ajratishganmiz? Ishlaysizmi? Ishlayman, oshpaz bo'lib ishlayman hozir. Oshpazmisiz? Ha, demak, mana o'ng qo'li hunar ekan. Azamatjon, savolim bor edi. Turmush o'rtog'ingizdan qancha yashagansiz? Turmush o'rtog'im bilan 4 yil yashagan. 4 yil? Bolangiz necha yoshda? Endi ajrashdingiz-ku? Endi ajrashganda. 2019 ajrashgan. Ayan 1 yil bo'pti-da mana endi. Ha. 2 yil. 4 yil yashagan bo'lsangiz, men birinchidan oshiq yashadim, hozir 4 yil bo'ldi. Uje hali bir marta ham institutga borganda ko'rishdik. Qizimni ham ko'rdim. Har ikkimdan keyin hali ko'rganim yo'q. Bolangizmi? Ha. Bir ikki marta borib ko'rdim. Endi sudga borganda edi-ku. Borib ko'rib, keyindan keyin hali boshqa bormadigan ko'rmadim, ko'rmadim. Chunki Savzora deydanchi. Bu parkin degan joyda. Yo, bolangizni ko'rgisi keladimi? Endi baribir meni farzandim endi, men zo'riyodimmi endi baribir, nima desam ekan. Men agar borsam endi o'sha gap so'z qiladi, boshqa qiladi, shuncha gap so'z qilgan taqdirda ham u sizni farzandingiz. To'g'ri, farzandim. Borishingiz kerak, ko'rishingiz kerak. To'g'ri, gapingizga qo'shilaman 100%. Sud qaror chiqasi beradi. Haftada bir marta yoki bir oyda bir marta yoki bir oyda ikki marta uyinga olib ketib ko'rishing mumkin deydi. Bolada ayb yo'q.
Doğru bolaydi bu nima? O'zingiz xolamaysiz. Misol uchun de, men har birta yigitga aytaman. Bolangiz seni qumsiydi, seni ko'rgi keladi, otali bo'lishni istaydi. Nimaga xotining bilan ajrisanmi? Bolang bilan ham ajrisan. Yo'q, mana bittagina savol. Azamajon, otangizni yo'qotganingizga necha yil bo'ldi? 2009-yil berib qo'ydik. Sog'inasizmi otangizni? Ha, eshitmayman, sog'inaman. Unutmang. O'sha bola ham, siz o'sha bola ham sizni sog'inadi. Mana sizni o'zingiz ham otasiz. Nimaga bolangizni ko'rgisi kelmaydi? Tirik bo'lib turibsiz. Mana masalan, otam o'tganda deb ko'zingizga yosh aylandi hozir. Lekin siz ham unutmang, o'sha bari qizchingiz ham sizni ko'rgisi keladi. Bari siz otasiz unga. To'g'ri gapingiz qo'shilaman, otalik otaman. Lekin yo, lekin debetti mumkin emas. Lekin degan so'z ishlatish mumkin emas. Chunki siz borib eshigin tegiga olib chiq qizimmi deysiz. Olib chiqmi qizingizni olib chiqmasa advokat yollaysiz-ya, advokat olib chiqib beradi sizga. Albatta. Qonun yo'llari juda ko'p. Lekin degan so'zni o'zimizga ishlatamiz yengil bo'lish uchun. Siz ota bo'lib shuni farzandni dunyoga keltirdingiz. U farzand otam kim degan savolni deyarli har kuni onasiga beradi. Sulton suyagini xor qilmas. O sizni ziyodingiz, Azamatbek. Siz uni to turmushga chiqqunigacha qarab turishga haqqingiz bor va daxldorsiz, to'g'rimi yo'qmi? To'g'ri. Lekin keyingi turmush qilgan taqdiringizda ham bir 15 kundami, bir oydami, bayin koydami borib xabar olib ko'rib turish kerak. Lekin ayolingiz aqlli bo'lsa, hozir uylanadigan ayolingiz sizni majbur qilib qizingizni olib keling, ko'ringlar. To'g'ri. Deb etadigan ayol bo'ladi, agarda aqlli ayol bo'lsa. Madinaxon, sizga savolim bor edi. Shu mahalladagilar aralashdimi yo'qmi sizlarni yarashtirishga? Aralashdi, lekin bo'lmadi baribir. Yarashtiruv komissiyasi yarashtira olmadi? Yo'q, yarashtirmadi. Kim tomonidan rad bo'ldi? Kiyo tomonidanmi? Kiyo tomonidan. Yo, onasimi? Onasi tomonidan. Onasi bormi? Eri yo'q. Bolasin qizg'inar ekan-da. Jon ayollar, bittagina o'g'lingiz bo'lsa, ko'zingizni yuming. Kim bolasini sirqi dildan sersa, uni baxti uchun rashqini voz kechadi. Ya albatta. Biz farzandi jigarbandlarimizni to'g'ri 9 oy bag'rimizda ko'taramiz. Dunyoga kelgandan keyin ham xursand bo'lamiz. Erkalatamiz. Chunki endi meni ham zuryodim bor deymiz, xursand bo'lamiz. Lekin unutmang, siz qanchalik uni sevib ardoqlaganingizdek, niyat qilingki, sizdan ko'proq, endi aslida bo'lmaydi bunaqasi, sizdan ko'proq uni yaxshi ko'rib, sizni mehringizni yarmini ham beradigan ilohim qiz kelsin deng. Rashkingizni esa bir chekiga surib qo'ying, chunki onalik endi bu boshqa narsa. To'g'ri, to'g'ri. Ahli ayollik bu boshqa narsa. Iltimos, bu narsani aralashtirib yubormaylik. Eng yomon kunda yoningda o'sha kelining bo'ladi. Ya, albatta, albatta. Senga qariydi, bir qoshiq ovqatingni beradi, joyingni tayyorlaydi. Eng yaqin insoning qizing emas, qizing birovning xasmi ketdi. O'g'lingga mayli har zamonda bir ishdan kelib, onajon yaxshi, kelining yoningda de. Onajon tuzumisiz, onajon qalaysiz, xavorab turganmisiz buni? Xavorab turadim. Qaynonam bilan ona bola deydi. Xo'sh, bilmayman, o'rtaga nima tushdi, nima bo'ldi, bir pasda o'zlari o'zgarib qoldilar. Chunki biron marotaba bironta gapni borib yetkazmaganmidingiz? Yo'q. Nimaga bu masa aynidi ular birdan? Bilmadim. Yo'q, o'zlari kelin qilgan. 3 yil qatnab o'zlari kelin qilgan. Bir yaxshi qiz endi mahalladan ortmaydi, qo'shnilardan ortmaydi. Nima bo'lgan taqdirda ham hali hayotingiz endi oldinda. Azamatni u yoqdan turib kuzatdingizmi? Kuzatdim. Ba'zi bir yoqmaydigan jihatlarni ham uchratdingiz-a? Uchratdim. Nima ekan o'sha? Hozir men gapiraveraman, eshitdim. Ha. Menga yoqmagan nimalari shu farzandlarini borib ko'rmaganlari. Ana o'sha jihatlar yoqmadi menga. Hozir mana shu ko'rsatuvdan keyin borib ko'rib kelinglar, nima deysiz? Borganingizda yoqasiz, bizga ko'rsatasiz. Mana bu meni qizim, mana xabar olishga keldim. Men sizlarga so'z bergandim-da ba? Va'da bera olmayman hozir, va'da bera olmayman hozir. Ana, sabab o'zi biladi. Guruh janjal bo'lganda orada. Ha, tushunarli. Madinaxon qizim, bo'lmasam sekingina orqa pardaga o'tib, avvalambor to'g'ri so'zligingiz uchun rahmat, to'g'ri tashxis qo'yganingiz uchun rahmat bu bolaga. Rahmat. Ha, bilib qo'ying. Rahmat. Bolasini yaxshi ko'rgan erkak boshqalarni yaxshi ko'ra oladi, ha? To'g'ri. Ha. Ha, Azamat. Nimas ko'rdik? Xarakteri yumshoq.
Esiga o'xshaydi yonat, ne qiz ekan? Ezilgan. Ezilgan bilaman, menga o'xshagan. Eri ko'rib turadi, alam qiladi de. Ya to'g'ri. Yon qo'shnisi 3 yil yurib, shuni kelin qilaman deb birdan aynab qolsa. Gapingiz bo'lib qo'yibdi, yaxshi taraf bor ekan u qiz. Orada to'y qiynalgan ekan, lekin gap tashlamagan ekan. Shunisi yoqdi menga. Endi buni bolasi bilan qabul qilasizmisiz? Yo'q, taqdir xudo xolisa. Bolalar uyidan bolani asrab olishadi. Endi sev qolsangiz, misol uchun, sevgan insonni bolasini ham sevish mumkin-ku. Bitta bolani boshini silasangiz, yetimni boshini silasangiz, oh, u dunyoda qancha-qancha Allohim o'zini ajrini berar ekan-da. O'shaning uchun hech qachon mana yigitlar, uylanadigan yigitlar bor, ajragan yigitlar bor, men murojaat qilaman. Bolasi bor ayolga uylanmayman demang. Bolani aybi yo'q. İkinci ayolingizni qanaqa tasavvur qilyapsiz o'zi? Mana ikkita qizni ko'rsatdik, hali ham yuragi jizetayotgan yo'q. Men sezyapman shuni, siz sezdingizmi? Mana bu qiz sal yoqqan bo'lib, lekin o'zi yo'q taqdir endi, xudo xolasa. Buyog'i? Ibonli, xayoli, esli yo'qshli qizga o'xshayapti, ikkalasi ham. Mayli, biz bo'lmasam keyingi ham kelinlikka nomzodimizni ham chaqiramiz. 33 yosh ekanlar, Madinaxon. Toshkent viloyatidan bizga hozir kelayotgan ekanlar, ajrashgan ekanlar. Men Habibullayeva Xotima, 1987 yil 29 avgustda Toshkent viloyati Piskent tumanida tavallud topganman. Oilada 9 farzandmiz. Ma'lumotim o'rta maxsus. 2 farzandim bor. Hozirgi kunda uy bekasiman. Farzandim tarbiyasi bilan shug'ullanib kelmoqdaman. San'at sohasiga juda qiziqaman. Hayotda baxtli yashash mening orzuim. Bo'lajak turmush o'rtog'im menga mehribon bo'lishini xohlayman. Assalomu alaykum hammangizga. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Rahmat. Mashhurga kelganim maqsadim sinim bo'ladilar, Xotima. Tug'ishgan singlingiz? Tug'ishgan singlim. Aha. Fotizorami bular? Yo'q. Onam biz o'zi 9 farzand bizga. 8 qiz bizada, shu xotirjam bo'lib o'g'il tug'ilsin deb bu jonim shuni qo'yganlarda. Shuning uchun xamonxona ekanda ular keyingimiz izlab topilganda bizga tilib qo'yilgan ismi. Ukamning ismlari. Demek 8 kız, bitti oğul. Yaxshi. Fatima Xon nechinchi qizsiz endi? 7-chi qiz. 7-chi qiz. Assalomu alaykum hammalarga. Umringiz uzoq bo'lsin. Shu dargohga kelgani baxt izlab keldim. Agar sizlar tarafdan sababchi bo'lsa, balkim baxtim ochilib ketar. Aytganingiz kelsa. Iloyim. Farzandingiz bormi? Ha, 2 farzandim bor. Turmush o'rtog'im olamda deb ketganlar. Olamdan o'tib ketdi. Olamdan o'tgan ekan. Ha. 7 yil bo'lib qoldi. Ha. Lekin yaxshi hayot kechirgan ekansizlar. Ko'zingizning yoshidan bilinib turibdi. Shunaqa. Yo'q, ko'z yoshi bo'lmaydi. Oling. Ha, mayli gapiring. Osonlingan bo'yapti-ku, faqat bolangni tashadigan erkaklar bo'yapti-da. Bu lekin o'zingizdan qiz. Ikkita bolangni qo'yib kelgan. Shunaqa vaziyatlar bo'yapti-da, juda ham yaxshi joylardan chiqishyapti-yu, lekin bu anaqa sinim anaqa tashagiz yo'q-da. Bolani tashlaydi. Ha, endi ona bolani tashamaydi hech qachon. Tashamayim. Endi juda ham yaxshi joylardan chiqishyapti, lekin endi men opasi bo'lib turib olib qolishim mumkin, lekin vijdon bor o'rtada. Yo'q. Hech qachon siz ona bo'la olmaysiz. Ikkinchidan, ona tirik bo'lib turib qanaqa qilib men o'zbek ayollari ichida bunaqasini eshitmaganman deyarli. Prezidentimizga katta rahmat. Bularni ham bir chetda qoldirmay xonadon bergan, o'zimizni kam ta'minlangan oilada anaqasi munosabati bilan berilgan. Xudoga shukr, bu bizga murojaat qilayotgan kuyovimizdan uy joy shunaqaga ham borish mumkin-ku o'zbekchilikda. Yo'q, unaqa emas. Shu haqiqiy ayol, haqiqiy o'sha nima deydi, shu ayolni boshini qoralab nima deydi, bir umrlik siz bilan menga o'xshab turmush qursa, baxtli bo'lsa shu tarafdoraman-da. Men suyingizning hayoti bo'lmaganmi? Qolganlar hammasi yaxshimi? Ular zo'r, yaxshi. Yaxshi. Fatimaxon, endi kamdan-kam ko'z yosh bilan eslaydi-da, demak, yaxshi turmush o'rtog'ingiz bo'lgan ekan-da. Bizda ham zo'r. Juda ham yaxshimi? Kasal bo'lib o'ldim, avariya bo'ldim. Baxt hodisa. Baxt hodisa. Yosh qoldim, 7 yil o'tdi. Mana 7 yilda o'zimdan boshimdan o'tgan o'zim bilaman. To'g'ri. Albatta. Hozir o'zingizni ikki xonali farzandlarim uchun hammasi tayyor. Ikki xonali, uch xonali uyingiz bormi o'zingizning? Xona uyim bor. Ha, yaxshi. Ohangarondan berildi. Farzandlarimni nima deydi, farzandim desa, men uni 2 barobar boshimga ko'taraman o'sha erkakni. Misol uchun, agar taklif bo'lsa, unga ham farzand qatoyib beraman. Ana bo'lmasam. Birinchi marotaba to'xtamurod kam ko'zlarida yosh ko'rdim men. Birinchi marotaba.
Dodamlarga o'xshataman bular. Dodangizga o'xshaganlar bo'lar. Birinchi marotaba To'xtam Murod Azizovni ko'zlarida yosh ko'ryapman. Dodamga o'xshagan. Fatimaxon asalim. Xudo xohlasa yaxshi kunlar keladi. Eng asosiysi hozir sizni mana shu bizning studiyamizga, bizning dasturimizdan nima deydi bo'lib, umid izlab kelganingiz uchun opajoningizga ham sizga ham rahmat. Xo'sh, bo'lmasam. Savol bormikin ki yo'q bolamiz bo'lajak. Turmush o'tog'iz bilan qancha yashagansizlar? 4 yil. Bu savolga boshqa. Azizlar, biz o'ylaymizki, bu yorug' olamdagi yashayotgan har bir inson har doim mana shu gapni aytishdan charchamayman. Ko'nglida nimani o'stirsa, o'shani oladi. Keling, biz ham dunyoga yaxshiroq nazar bilan qaraylik. Bugun mana shu ko'z yosh to'kib o'tirgan qizni o'rnida sizni kimingizdir jigaringiz bo'lishi mumkin-ku axir. Bu qizlar ham o'zidan o'zi kelmadi. Turmush o'rtog'i mana qazo qilganligi uchun ikkita bolasini bag'riga bosib, bu yetim o'stirish nima ekanligini, tunlari faqat yulduzlarga termilib darding aytish nima ekanligini, faqat yostiq sani dardlaringni olishi mumkin ekanligini faqat beva bo'lganlar biladi. Ilohim, hech birimizni jigarlarimizni, farzandlarimizni baxti bo'linmasin. Biz ota-onalar totirik ekanmiz, shularni baxtli bo'lishigacha hammamiz sobit turib beraylik ilohim. Xo'sh, bo'lmasam Fatimaxon asalim, keling. Siz bo'lmasam sekingina chiqib, ko'z yoshlaringizni yig'ishtiring. Xudo xolasa baxtli, saodatli bo'lib. Ko'ngli bo'shda emas. Sizni turmush o'rtog'ingiz bor, ko'nglingiz baqvatda. Buni ko'ngda o'tgani o'zi biladi, opajonisiz. Ko'ngli hammasi yaxshi bo'ladi, ko'z yosh to'kmay. Hammasi yaxshi bo'ladi, xolos. Singlingizni baxtiga befarq bo'lmaganingiz uchun sizga rahmat. Jigarlik mehringiz uchun rahmat. Jigarlik mehri uchun rahmat. Sog' bo'ling. Sog' bo'ling. Qani eting, ichingizda gapingiz bo'lam. Endi qiz yomonga o'xshamaydi, ko'rib turibman. Esli hushli. Nibori xayoli yaxshi qiz ekan. Bugun kelgan har uchala qiz ham yaxshi. Bir-biridan yaxshi, ishoning. Pishingiz 7 emas, 77 qarich ekan sizga nisbatan to'g'risi. Lekin to'g'risini aytsam, birinchi kandidat ma'qul kelyapti. Endi bilasizmi, mana aytaylik o'sha birinchi Nafisaxon, mana sizga bittada aytdi. Asosan hayotda qanaqa erkak bo'lishingizni-yu va nimalarga ahamiyat berishingizni ham va hattoki aybini ham darib aytib ketdi. Nimaga shunaqa qilmaganlar deb. Do'st achitib gapiratdi. Azamatjon, o'shaning uchun ham xotin kishini to'g'risini aytganini hurmat qilish kerak. Madinaxonga keladigan bo'lsak, u ham yaxshi. Sizga yoqdimi, xojona? Yoqdi. Uchala qiz hammasi menga yoqdi. Lekin ayniqsa men bu oxirgisiga yuragim ezilib ketdi. Endi Abdulla Aripovni mana shu o'rinda bitta she'ri esimga tushib ketdi. Ba'zida tirnoqlar bezagi uchun sahardan shomgacha qilur mustoqat, biroq yorimizni kutgani nechun topilmas bizlarda zarra qanoat. Qarang, haqiqatan ham bitta tirnoqni bo'yaganchalik erlarni kutishga arzimaydimi erkaklar? Ba'zida shu qizlarimizda ham shunaqangi bir qusurlar borki, eri ishdan charchab keladi, to'xtamir aka kutmasdan uxlab oladi. O'zi erkak kishi kirib eshikni ochib kirib, ha, yotibsizlarmi deb jimgina kirib, o'rinda yotadiganlari ham bor. Agar salgina o'zini hurmat qiladigani bo'lsa, onasi kutib olishingizga arzimadikmi deb salgina turtib ham qo'yadi. Lekin yana shunaqalar ham borki, aytadiku, shu sodiq bevaga sajdalar qiling. Sodiq bevaga aylang ehtirom. Endi buni bevalik astoydir ezib tashlagan, uchinchisini. Bo'lmasa Azamatjon, yurak jiz etgani qaysi biri bo'ldi? Sizga rahmat. Uchta kelin uchun, ota-onasiga ham kattakon rahmat. Yaxshi qizga o'xshadi, bo'ling xayoli. Birinchi kandidat to'g'ri kelyapti. Nafisaxon sizga yoqdilar. Nafisaxon yoqdi. Buxorolik qizimiz. Ehe, ana bo'lmasam. Xo'sh, bu yoq endi yor-yormi? Xudo xolasin, yor-yor. Sizlarga ham kattakon rahmat. Uchta qiz kelishdi, ko'rdik. Ha. Menga ham shu birinchi qiz yoqdilar. Sizga ham bir, gaplar bir joydan chiqdi. Ha, yaxshi. Xo'sh, bo'lmasam sizlarga hozircha javob berib turamiz. Yana Buxoro necha kilometr? 650 kilometr. Borib kelishlarni hisob qilsam. Endi kam boradi de. Endi toqqa chiqmasan do'lona qayda degan gaplar ham bordi, To'xtamurod aka. Bir yilda 2 marta ko'radimi, 3 marta ko'radimi? Ya bular shu yerda turishadi-ku. Ha, bo'ldi ana, ya bu yoqqa arzon tushibdi. Shu tomonlarni ham o'yladingizmi? Yakka-yura. Hammasini o'yladingiz. Nima bo'lganda ham ilohim baxtingiz ochilsin. Yigit moli yerda deydi, To'xtamurod aka. Albatta. Xudo xohlasa, ilohim o'zingiz orzu qilgandan ham ziyodasiga uchrang.
Rahmat qotiman, xudo xolasa. Endi lekin unutmang. Qarz ikki qo'ldan chiqadi, Azamajon. To'pa to'g'ri. To'yga aytish esdan chiqmasin. Xudo xolasa. Sog' bo'linglar. Endi Azamatku tanladi. Nafisa nima deydi ekan? Qani so'raylu. So'raymiz Muhojon. Ha, biroq so'raylu. Bu qizi ham huquqi bor-di. Cha yigit tanladi deb bo'ldi, endi deya olmaymiz. Xo'p, bo'lmasa mundoq qilaylik. Klassni yana bir marta chaqiramiz. No, anamaviy bo'lsa ham, sal vaqtimiz ketsa ham, nima deysizlar? Bo'lmasa Azamatjonni ham qaytadan va Nafisa xonni ham yana qayta studiyaga taklif etamiz. Uchala qizim baxtli bo'lishga haqqi bor, lekin men bittasini tanlashim kerak ekan. Men shu Nafisa xonni tanladim, dedilar. Sizni ko'yingiz qalay? Endi men to'g'risini aytsam, kattalar hal qilishadi. Ota-onam bor, tog'alarim bor. Yo'q, ular hal qilishadi, lekin sizni ko'yingiz azgina bo'lsa ham shu. Men hali bir narsa deya olmayman bu narsaga, chunki bir umr turmush qurishim kerak. Bugun kelib, ertaga ketadigan bo'lsam, darot aytib qo'ysam bo'lardi. Yo'q, unaqasi bo'lmaydi, deb bizga. Unaqa bo'lmaydi. Bizda o'sha uchun chuqurroq o'ylasam. Eshitamiz Azamat. Avvalambor uydagilar kattalari maslahat qildi. Albatta, albatta. Azamatjon, unutmang, keyin qizi borni nozi bor. Keyin sovchilikka yuborasiz. Albatta, albatta. Men aytdim-ku. Biz boshqa, biz taklif qilamiz mana bir-biringizga mos keldinglar dedik, bu yoqda ota-onalar hal qiladi. Ota-onalarning huquqini bizga bermagan. Biz faqat bitta ikkalaringizni bir-biringizga mana moyil keldinglarmi yo'qmini ko'rdik. Endi bu yog'iga sizni ota-onangiz, sizni ota-onangiz. Ota asosiy. Ota hal qiladi. Ha, bo'ldi, bola. Endi sovchilikka boraverishadi, kalishlari yirtiladi hali. Endi qiz bola, qiz bolaning nozi bor. Uni ham hisobga oling. Ha, bir marta bo'ladi, ikki marta, uchinchisida ke o'ylab ko'rishadi. Bitta gap borki, shu qiz bolani baxt qushi bir marta uchib kirar ekan, ajab emas. Baxt qushi shu Azamatjonda bo'lsa ham ajab emas-da endi. Yana balkim Xudo bilguvchi endi. Mayli, uydagilar bilan maslahatlashib bo'lmasam, sog'-salomat bo'ling. Rahmat sizlarga. Rahmat. Rahmat. Boring, yana bir-biringizga bilan mundoq gaplashib ketinglar. Lekin popobni chiroyli tikkan ekan. Juda chiroyli. Rahmat, sog' bo'linglar. Sog' bo'linglar, mayli, xo'p. Har uchala kelgan qizni ota-onasiga ming rahmat. Ming rahmat. Juda ham yaxshi qizlarni tarbiyalashgan ekan. Agarda siz bugun yolg'izlikdan qiynalayotgan bo'lsangiz, hech kimga dardingizni ayta olmayotgan bo'lsangiz va dunyo ko'zingizga qorong'i bo'lib ko'rinayotgan bo'lsa, qadrli muxlis, bilib qo'ying, siz yolg'iz emassiz. Siz baxtli bo'lishga to'liq haqlisiz. Yolg'izlik esa faqat yaratganga xos. Bizning asosiy maqsadimiz baxtli qilish. Har bitta dunyoga kelgan inson baxtli yashashga haqqi bor va haqli. Muhammad Yusufni shunday bir she'rlari bo'lardi-da. Maylida kimgadir yoqsa yoqmasa, ularga qo'shilib yig'lasharmidik. Biz baxtli bo'lamiz Xudo xohlasa, Xudo xohlamasa o'chasharmidik. Didorlashguncha azizlar.